Xo'p. Lagadan заказ olib qo'ygandik, уже tayyor bo'ldi. Краска lab ham berdik, chiroyli qilib. Buni uzunligi 18 metr, joyimizga sig'maganligi sababli narigi ishxonada yarmi turibdi. Xudo xohlasa, стойка lari bilan уже tayyorlab berdik. To'g'ri, xorlari ham bor. Chiroyli qilib. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Shu joy bo'lsa joyni ko'rib, o'lchab, kelishib, chiroyli kelishilgan narxlarda qilib beramiz. Mana reykalarigacha краска lar berdik, xudo xohlasa. Tezkor xizmat bizda mavjud. Mana kutib qolmaysizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz o'z vaqtida. Like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar akalar.